Ikkalasimi? Qanchadan baraka bo'lyapti, aka? Jupi 8 million so'mga baraka bo'lyapti ekan, hurmatli obunachilar, mana. Barakasini bersin, aka. Oltitasi 3,5 million so'mdan, yettitasi qancha? 2 million 800 ming so'mdan baraka bo'libdi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin, hurmatli obunachilar. Aka, jicha qo'shib beringchi. 50 ming bo'ldi mana. Ber. Voy, 100 qilib beringlar, bering, aka. Hoppa, 2 million 100. Voy, bering, aka, 2 million 100 ming so'mga. Ber, bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 5 million 50 ming so'mdan baraka bo'libdi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin, akalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva vodiyni muntazam ravishda kuzatib boruvchi chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur Shohidon chorva bozoridamiz. Akalar, bugungi videolarimizni oxirigacha ko'rib tursalaring, xohlasa bugungi bozor narxlarini, baraka joylarini sizlarga ko'rsatib boramiz, akalar. Videomiz boshida like qizartirib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xohlasa sizlar uchun eng yaxshilardan chiqarishda to'xtamaymiz. Akalar, sizlar laykni bosib, поддержка qilib tursalaring, biz har kungi bozorlarda sizlarga video olib ko'rsatib boramiz, hurmatli obunachilar. Bugungi sanamiz 9-iyun, hafta kuniga seshanba, 2026-yil, akalar. Shu bilan videolarimizni boshladik, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, aka, sizdan ekanmi? Video yoqsa bo'ladimi, aka, bo'ladi? Xohlasa, mana, hurmatli obunachilar, bu aka sonlari necha bosh bo'ladi? Soni, hurmatli obunachilar, 15 bosh. Yosh hammasi qo'chqor, aka. Qo'chqor. Buni yosh oylik necha oylikka berasiz, aka, bo'ladi? Hurmatli obunachilar, yosh oyligini 4-5 oylikka olaverasizlar. Bu aka narxlari qancha bo'ladi? 4,5, ozgina o'tib beradi. 4,5 million so'mdan, hurmatli obunachilar, yana kam bor. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Aka, telefon nomerlari nechi? 95lik 040 46. 46 55 telefon raqamiga, akalar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Aka, доставка lar qayergacha ketadi buni? Доставка lar O'zbekiston bo'ylab. Доставка lar, hurmatli obunachilar, O'zbekiston bo'ylab бесплатный ketaveradi. Bo'pti, aka, savdangiz barakasini bersin. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bugungi savdolar avjida. O'tgan bozor ko'rgan bo'lsalaring, videoga chiqardik, mana Shohidon mana endi qo'y bozorida undan ham katta qilishdi, hurmatli obunachilar. Uni qizil шлакоблок dan boshlab bunday katta bo'libdi, hurmatli obunachilar. Xo'sh, barakasini bersin. Bugungi odam ham ko'p, gavjum bozor. Bu aka video bilan kimdan ekan? Nima deysiz? To'g'rimi, aka? Videoga sab bo'ladimi, aka? Ha, hurmatli obunachilar, bu aka sonlari necha bosh bu yerda? 8. Soni, hurmatli obunachilar, 8 ta, hammasi qo'chqor, aka. Yosh oylik necha oylikka berasiz? 44 dan barbar aka. Nima deysiz? 44 dan barbar aka. Yo'q, yosh oyligi. 6 oylik, 7 oylik. Yosh oyligi, hurmatli obunachilar, 6-7 oylikka olaverasizlar. Bu narxi 44 dan. 4 million 400 ming so'mdan оптом aka. Xohlasa narxlar yengil bo'ldi, kimga yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomerlari necha, aka? 93lik 806 806 60 66. 60 66 telefon raqami, akalar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Доставка larni qayerga yetkazib beramiz, aka? Доставка Доставка yo'q. O'zlari telefoni kelishadi, chiqaraveradi. Ha, bo'ldi, akalar, telefon qilib aloqa chiqing, kelishilgan Alloh deyaptilar akamiz. Bo'pti, aka, savdangiz barakasini. Bular sizdanmi, aka? Yo, baraka bo'lyaptimi? Sotilib bo'ldi. Qanchadan baraka bo'ldi, aka? Oltitasi 3,5da, yettitasi 28da. Bularchi, aka? Qanaqa ekan bular? Oltitasi qo'chqor, mana sog'liq sotildi. Oltitasi qo'chqor, bir donagina sog'liq bor ekan. Qanchasi qancha sotildi, aka? 4,5 million so'mga, hurmatli obunachilar, baraka bo'ldi. Nari qo'chqorlar qanchadan, aka, bular? 46dan barobar aka. 4 million 600 ming so'mdan mana bor baraka deyaptilar akamiz. Kimga yoqqan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Bo'pti, aka, savdangiz barakasini bersin. Xohlasa bozorlar ham avjida, hurmatli obunachilar. Qizg'in va katta bo'lganiga bunday keyinroq bo'libdi, hurmatli obunachilar. Hormang, aka. Aytali, оптом cha. Xohlasa videoga olishni boshladi dedimi? Yaxshimisiz, aka? Charchamang. Bu aka sonlar necha bosh bo'ladi? Soni, hurmatli obunachilar, 8 bosh mana ular bilan. Bu yoshi necha oylik aka? Bu qanaqa? Bu kattarog'imi? Kattalari 3 marta, 4 marta bor. 3 marta, 4 marta qo'y bor bugunga. Xohlasa telefon qilgan odamni ishini bitiraman deyaptilar akamiz aka. Yosh oylik necha oylikka beramiz? 3 oylik, 4 oylik, 5 oylik olish. Yosh oylik, hurmatli obunachilar, 4-5 oylik atrofida olaverasizlar. Bu narxlari qancha aka bu? Rah 4 million ekan. 4 million so'mdan yana kam bor. Kam bor. Xohlasa Xayr sunnatiga o'tib. Xayr sunnatiga yana kam bor. Yana kam bor. Bu aka, bularchi aka qanaqa? Bor 4,5 ekan. Bular 4,5 million so'mdan, hurmatli obunachilar, yana kam bor. Xohlasa aka, bitta gapda yana bozor arzon dedingiz-a? Shu gapingizga saroy, o'zingiz ham saroydansiz aka. Saroydan. Оптом shular qishlog'i. Ular saroy arzon, bozor arzonmi? Реальный gap gapiring aka. Men saroyda o'zim video olaman. Men narxlarni bilaman-da, bozordan bozorni bilaman, saroylarni bilaman. Saroydagi narxlarni aka qanaqa? Saroyda ham arzon-ku. Saroy оптом da, оптом chilar qishlog'i deydi-da, to'g'rimi? Оптом narx sotiladi, hurmatli obunachilar, bey bozor. Xohlasa bu narx qancha dedingiz? 4,5 million so'mdanmi aka? Kam bor. 4,5 million so'mdan, hurmatli obunachilar, yana kam bor. Bemalol telefon qilaversa, telefon nomeri necha aka? 93lik. 93lik. 409 409 12 14. 12 14 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Xohlasa bularchi aka? 4 dona sog'lig'idan ham bor, ko'rsatib. 4 dona sovlig'idanmi? Sog'liq. Aka, yoshi necha oylikka beramiz? Yosh oyliklari 4 oylik ag'bog'da. Yoshi oylik 4 oylik abada olaverasizlar. Bu narxi qancha kammi? 3 million 600 ming so'mdan ketaveradi. Baraka bo'ldi. Baraka toping. Qaysi baraka bo'ldi 10 aka? million 600 ming so'm. 10 million 600 ming so'mdan 3 ta qo'chqor donaboy baraka, hurmatli obunachilar, olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Telefon nomerini aytib o'tsak, hurmatli obunachilar. Telefon nomeri 93lik. 93lik 409 409 12 14. 12 14 telefon raqamiga telefon qilaversa, shu akamizga 3 ta qo'chqorimiz 3 million 600 ming so'mdan baraka bo'pti. Bo'pti aka, savdangiz barakasini bersin. Bozorlar ham qizg'in. Savdolar avjida, hurmatli obunachilar. Qo'ylar egasi yo'q shekilli. Xohlasa, sovliqlar suluvlardan dedim aka. Mana. Bu aka videoga olsak bo'ladimi? Mana, hurmatli obunachilar. Xohlasa bu sonlarni necha boshlaydi aka? 13 ta sog'liq, 13 ta sovliq. Ikkita qo'zi. Bitta qo'chqor. Mana qo'chqor qarang, mashalloh, xohlasa zo'r ekan. Bak sovliqni qarang, mana badanini qarang, zo'ridan. Voy, voy, telefonda qanaqa ko'ryapti, bilmadim aka, mana o'ta katta. Реальный gap mana. Bu aka nechga chiqargan bular? 4 tish, 2 tish. 4 tish, 2 tish, a? 6 taligi bitta bor xolos. 6 talik bitta bor. Hammasi yosh. Bu narxi qanchadan qanchagacha aka? Bir obunachilarga ko'rsatib o'tsak narxlarini. Qo'chqor 1,5 ming ham kam bor. Qaysi qo'chqor aka? U katta qo'chqor. Hurmatli obunachilar, qo'chqorimiz 1,5 ming dollar kam bor deyaptilar. Xudo xohlasa zotga tavsiya qilamiz aka. Bo'yi ham 1 metrda. Bo'yi ham 1 metr, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa mana. Gavdasini qarang, gavdasi men bunaqa qo'y ko'rmaganman, реальный gap, hurmatli obunachilar. Narx qancha aka bo'ladi? 15 milliondan kam bor. Mana bo'ladi. Boshqalar 15 million so'mdan kam bor a. Xohlasa telefon nomerlarini aytib o'tsak aka. 93lik. 93lik 800 800 0591. 0591 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bo'pti aka, savdangiz barakasini bersin. Bu доставка lar qanaqa bo'ladi aka bo'ladi? Kelib ko'rib olaversinlar. Kelib ko'rib olishaversin ha. Bo'ldi, hurmatli obunachilar. Ha. Aka, imkon bo'lsa, aka qayerdansiz? Chust akam Chustdan ekan, kelib iloj bo'lsa, hurmatli obunachilar, Chustdan ekanlar, kelib ko'rinni. Ustida tepasida o'g'illarning yaxshi. Telefon nomerida aytdik, lakkasi ham tashlab beradilar. Bo'pti aka, savdangiz barakasini bersin. Yormang aka. Ishdan chiqsa, hurmatli obunachilar. Yaxshimisiz aka? Charchamang. Aka, video qilsa bo'ladimi obunachilarga? Xohlasa. Eshigini ochsak. Aka, sonlar necha bosh bo'ladi? Ular 4 5 6 yoshi. Bu hurmatli obunachilar, 4 tish 6 cha. Bu soni nechi bosh aka? Soni, hurmatli obunachilar, 10 donagina. Ozgina, ozgina bir pachka deydi. Bir cho'pon, bir qo'ra. Xohlasa aksariyat 4 tish 6 tish aka. 95% 4 tish. 95% 4 tish, undan 6 tish deyaptilar akamiz. Aka, bu narxlari qancha bunaqa? Bu so'loqlar emas, Ha? bo'g'oz aksariyati. Bo'g'oz. Ha, bo'g'oz. 7 Aha. million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dostavkasi bor. 7 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dostavkalari бесплатно ketaveradi, hurmatli obunachilar. Orasidan 7 milliondan. Tilla olish ham 7 million so'mdan ketaveradi. Olishdan ketaveradi. Barakasini bersin akalar. Xudo xohlasa kimga yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Akamiz yana kelishtirib beradilar aka. Kirganini ushlab olasiz. Aha. Лебоин Dallavon aka 7 million so'mdan ketaveradi. Bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Xohlasa 99% endi aka. 9%, bitta ikkita chiqmasa endi ichiga kirib Endi ko'rmagan. tug'ilayotgan qo'yda ham endi tirik chiqadimi, o'lik chiqadimi endi bilmaysiz-da, to'g'ri. Ha. Aka, bu telefon nomerlari nechi? Bo'g'ozi bergan. Aha. Bo'g'ozni sotamiz. Bo'ldi. Ha, telefon nomerlarimiz 88 989 50 50. 88 li 88 li 989 989 50 50. 50 50 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Barakasini bersin aka. Imkoniyat darajasi yaxshi Hormang aka. bo'lsa, oy nimasida qoladi. Bu video qilsak bo'ladimi? Mana, hurmatli obunachilar. Sonlar nechi bosh aka bo'ladi? 13 ta. Son, hurmatli obunachilar, 13 tami aka? 13 donagina, hurmatli obunachilar, mana. Bu yerda nechta sovliq, nechta qo'chqor bor aka? Qo'chqor yo'q, hammasi sog'liq. Hammasi sovliq. Mana metrajni sovliqlar deydi. Mana, hurmatli obunachilar, gavda boshini qarang. Xohlasa havas qilganlar, niyat qilganlar uyda kamida 100 tadan bo'lsin. Mana qulog'ini qarang. Sholpan quloq deydimi aka? Mana badani ham yaxshi, xudo xohlasa. Narxini qo'yda yaxshi ekan aka. Qo'yingizni ko'rdik. Narxini endi yengil qilib bersangiz, bir obunachilarimizga olib foydalansa. Xudo xohlasa narxi, bozordagi narxi оптом olinsa 10 milliondan narxini aytyapmiz, bozordagi narxi. Оптом. Keladi. Aha. Tanlab olishga 11, 12 milliondan narx aytyapmiz. Masalan, mana shu qo'yni o'zini 12 million narx aytiladi. Aha. Bu 12 million so'm, bu ham 12 million so'mdan. Aha. Aka, bu bozorda atrofda xudo xohlasa telefon qilsangiz, yana kamini, xayrisini qilib beradilar. Aka, iloji bo'lsa kelib ko'ring. Mana shu akamiz ham saroydanlar. Bitta lakascha chak beradilar, ustida ko'rib olaverasiz. Bular qanaqa ekan aka? Bularga mol uchtasiga 7,5 dan, bolasiga 8 million so'm. Uchtasiga 7,5 million so'mdan, bittasiga 8 million so'm. Hurmatli obunachilar, mana tik dumba deydi, mana shu. Xudo xohlasa telefon nomerlari necha aka bo'ladi? 95 lik. 95 lik. 663 663 0590. 0590 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar akamiz yana kelishtirib beradilar aka. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bo'pti aka, savdangizni barakasi bersin. Shunday eshitib o'tirsak aka. Bunga qo'chqor ham topish kerak. Qaysi qo'y? O chekkadagi. Xohlasa savdolar ham qizg'in, hurmatli obunachilar. Avjida. Kanalimizga bitta mehnatimiz uchun bitta like qizartirib, kanalimizni rivoji uchun bitta obuna qo'yishlar, hurmatli obunachilar. Xohlasa, yormang aka. Nima deysiz aka? Aha. Bu aka sonlar nechi bosh? Soni, hurmatli obunachilar, 18 bosh. Hammasi sovliq aka. Hammasi sovliq, hurmatli obunachilar. Qo'lsa badanlari yaxshi. Qochirib sotsa bu. Bu aka bo'g'ozmi? Bo'g'ozmi aka bular? Bo'g'oz qisirlig'i garantiya bermaymiz. Bo'g'oz qismida garantiya berilmaydi aka, xudo xohlasa. 50 50. Ular nechiga chiqarayotgan? Ikki tish, to'rt tish, ana ular qo'zi. 2 tish, 4 tish. Quloqlari 20. Mana ular qo'zi. Mana shular qulog'i, hurmatli obunachilar, 22 chiqyapti ekan mana. Qulog'ini uzun qarang. Shilpan qulog'idan olaman degan obunachilarimizga mana. Endi 4 tishga endi tenglayapti, hurmatli obunachilar, chiqaryapti ekan. Bu aka narxlari qancha buni? Narx 9,5 dan deyapmiz. Siz obunachilarimizning hammasini 9 milliondan qo'yib beramiz. Оптом ga, hurmatli obunachilar, 9,5 ham yo'q, 9 million so'mdan ketaverasizlar, siz obunachilarga deyaptilar. Xudo xohlasa yana kelishtirib o'tib beradigan joy bormi aka? Obunachilaringizga o'tib Bo'ldi beramiz. aka, telefon nomerlari nechi bo'ladi? 90 lik 754 754. 39 39 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bu aka, telefon nomerlarini доставка lari qanaqa buni? Доставка lari Samarqandgacha qiladi. Доставка lar, hurmatli obunachilar, Samarqandgacha бесплатный ketaveradi. Undan oyog'iga kelishilgan holda. Bo'pti aka, savdangizni barakasini bersin. To'lay aka. Hozir mana sog'liqlar yaxshisi aka. Qaysi biri, qaysi partiya yoqqan bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. O'tgan safar akalar ko'ruvdik, bozor ham odam to'lib, sig'may ketayotgandi. Yaxshi, mana kattaytirib odamlarni o'ylab katta qilib qo'yishibdi endi. Xohlasa. Hormang Hoji buva. Yaxshimisiz? Charchamang. Hoji buva, bir video qolsa obunachilarga. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa Hoji buvamizdan. Yo'l yo'q. Narxlar yengil, Hoji buva. Puli yengil. Bu sonlar nechi bosh? Soni 6 bosh. Soni, hurmatli obunachilar, 6 bosh. Mana ozgina sog'liqlar suluvlardan aka, Hoji buva. Bu nechga chiqargan bular? 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tishga olaverasizlar. Bu kattasi nechi ekan aka mana? 6 ta. Mana ular 6 tish ekan, hurmatli obunachilar. Naras ketaveradi. Bu narx qancha, Hoji buva, bir obunachilarga yengil qilib bersak? Obunachilarga yengil qilib beraymi? Ha, yengil qilib bering. Yengil qilib beray. 6 tasini bir joyda olsa 8,5 dan kami bor. 6tasi bir joyga 8 million 500 dan kami bor. 8 million 500 ming so'mdan yana kam bor. Kami bor. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa narxlar yengil bo'ldi. Kimga yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Mana shuni bitta, mana shuni o'zini olaman degan obunachilarga qanaqa bo'ladi, Hoji buva? Buni bitta o'zini olaman degan 15 million so'm kami bor. 15 million so'mga. Lekin оптом ga 6,5 million so'm. So'mga 6 8,5 dan kami bor. Bo'ldi. Bu telefon nomerlari nechi, Hoji buva? 97. 97 lik. Abduzo 5 97 lik. 520 520 65 65 66. 66 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. 6tasi bir joyda. Bo'pti, Hoji buva, barakasini bersin. Kami bor. Tanlab olish 15 million. Xohlasa savdolar qizg'in. Bunga sovliq sezon ham, hurmatli obunachilar, endi sekin boshlanyapti. Ko'raverasizlar. Ko'rmay aka. Bu video kimdan ekan bular? O, Shavkatdan. Ko'rmay aka, video qilsa bo'ladimi? Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa otlar ya. Bu sonlar necha bosh aka? Son necha bosh aka? Son, hurmatli obunachilar, 15 11 ta. Bu nechga chiqarayotgan aka bular? Nechga chiqarayotgan aka bular? Ha? Nechga chiqarayotgan tish? O'zi 2 tish, 4 tish, eng kattasi 6 ta. O'zi 2 tish, 4 tish, eng kattasi, hurmatli obunachilar, 6 tish deyaptilar. Bu narxlari qancha aka? Tekshirsan, men istaganku. Qaysi kursam? Ko'rsam qijolat, mo'lt kursam, cho'ntak. Aka, bu narx qancha aka buni? Narxi 9 milliondan kami bor. Hurmatli obunachilar, оптом ga 9 million so'mdan yana kam bor. Aka, bir telefon nomerlari nechi? 90lik. 90lik. 3 2 00 41. 222 3 dan 00 41. 0041 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bo'pti aka, savdangiz barakasini bersin. Sog'liqlar qarang, hurmatli obunachilar, yaxshilardan. Xohlasa havas qilganlar, niyat qilganlar uyda kamida 100 tadan bo'lsin, hurmatli obunachilar. Bu yerda baraka bo'lyapti shekilli akalar. Xohlasa kelib ko'raman degan obunachilarim uchun Toshkentdagi Vohadagi aka-ukalarimiz uchun mana kelib ko'rindi, narxlar ko'rasizlar. Profilimiz ustiga nomer qo'yib qo'yganmiz, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, lokatsiyalarni tashlab beramiz, hurmatli obunachilar. Bu aka, hormang, sizdanmi? Aka, yaxshimisiz? Ha, rahmat aka. Ha, keldi aka. Bu sonlar nechi bosh? Bir obunachilarga tanishtirib o'tsak aka. Son 30 dona, bir pachka. Soni, hurmatli obunachilar, bir pachka, bir qora, bir cho'pon dedi. Bir qora. Bu aka, yoshligini necha oylik bo'ladi? 5 oylik, 5 oylik, 5,5 oylik. Yoshligini, hurmatli obunachilar, 5 oylik, 5,5 oylik ag'bag'da olaverasizlar, plus minus. Bu aka, narxlari qancha bu? Narxlar bir joyga bo'lsa, доставка sini Bir joyga, hurmatli obunachilar, dastlabkasi ichida ketaveradi. 3,5 million so'mdan o'pdimi? 5 ta bitta olaman degan obunachilarga qanaqa bu? 36 dan qilib beraman. 3 million 600 ming so'mdan yoqqan, hurmatli obunachilar, tanlab olaverasizlar. O'zing chiqarib bersan, 34 dan chiqarib beraman. Aka, o'zim chiqarib beraman, 3 million 400 ming so'mdan chiqarib beraman deyaptilar. Telefon nomerlarini aytsa aka bo'ladi. Telefon nomerlari 94 94lik 703 34 34. 34 34 telefon raqamiga akalar bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bo'pti aka, savdangiz barakasini bersin. Mana baraka bo'ldi, hurmatli obunachilar. Aka, qanchadan baraka bo'ldi? 5 million 50 mingdan. 5 million 50 ming so'm. Hurmatli obunachilar, olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Tanishtirsak. Hurmatli obunachilar, 5 million 500 ming so'mdan baraka bo'libdi olganga. 5 million 50 ming so'm. Savdolar qizg'in. Xohlasa yaxshi. Dehqon ekanmiz. Qaysi biri baraka bo'lyapti aka? YouTube'ga ha aka. Ha. Shu akamiz ikkalasini 8 million so'mga qilyapti ekanlar, xudo xohlasa. Xudolar qizg'in. Hormang aka, yaxshimisiz? Mana bozor bo'yicha Mana. arzon qo'zi. Arzon qo'zi. 2 million desam yo'q deyapti. Ha. Qanchaga berasan? 2,5 2,5 million so'mdan yana kamma deyaptilar. 2 millionga ber bo'ldi. Bering aka. Oyik arashan deyapman. Aha. Barakasini bersin akalar. Bunisichi aka yoqmadimi? Nima bo'ldi? Mana shu eng arzon. Mana shu eng arzoni. Xohlasa. 2. 2 million. Bo'ladimi 2ga? Deyapti, qora bo'lsa 1,5lik. Ha. Sariq bo'lsa qimmat ekan. Sariq bo'lsa qimmat eman, ha. Bo'ldi, baraka. Bering aka. Hurmatli obunachilar, 2 million 100 bo'ldi. 2 million 100 ming so'm mana shu qo'yimiz baraka bo'lyapti. Xohlasa barakasini bersin, hurmatli obunachilar. Bu kimdan ekan qo'ylar? Sizdanmi aka? Bir obunachilarga bir ma'lumotlarni olsak, hurmatli obunachilar aka. Bu sonlar nechi bosh? Son nechi bosh aka? Soni 12 ta. Chorva vodi aka. YouTube. Instagram, YouTube ham bor. Nima deysiz aka? Soni 12 ta. Soni, hurmatli obunachilar, 12 bosh. Qo'chqor. Sog'liq qo'chqor aralash, ha. 3,5dan kami bor. Narxi 3,5 million so'mdan yana kam bor. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bu aka telefon nomerlari nechi? 91 91lik 054 054 98 90. 98 90 telefon raqamiga, hurmatli obunachilar, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bo'pti aka, savdangiz barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, shu bilan videolarimizni yakun yasadik. Kimgadir videolarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga kattadan like qizartirib, kanalimiz rivoji uchun bitta obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xohlasa sizlar uchun har kungi bozorlarda narxlarini, oldi sotdilarni sizlarga tanishtirib boramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.